Zor koptu her şey. Ya. Bana siz iştaha bilen avukatla ne yapsız? Lekin men kaçan ahirgi maktı tüstatkenimi islamayım ben.
Ay yüzün kursun kelin, ay yüzün kursun. Mahalle koyu oldu da başımı kotaramaydigan bo'lib qoldim. Kelini qochib ketgan, hurmati yo'q qaynona degan nom oldi. Voy, assalomu alaykum. Keldingmi? Yaxshi kelyapsizmi, oyijon, charchamasdan. Xudoga shukr. O'zing yaxshimisan? Voy, oyijonim, nimalarni ko'tarib ovora bo'lib yuribsiz? Ha, seni kelishingga bir mehmon qilay dedim-da, jonim bolam. Rahmat, oyijon. Sayjon o'g'lim ko'nganda edi, shu yerda meni bag'rimda yashardinglar. Ha, oyijon. Bu yer Said akamning yodlariga Layloni solsa kerak edi. Servat ichidagi suratni ko'rganda. Ikkinchi meni oldimda. U turkun qurg'urni otini aytmagin. Eshitdingmi? Ising bo'lsa eringni oldida ham unutilga olma. Xo'p bo'ladi ojon, keling men ochib beraman. Ilohomin, tinchlik xotirjamlikni bersin Allohim. Meni ham Laylo qizimmi Alloh baxtini bersin ilohim. Amin. Alloh. Rahmat bolajon. Rahmat bolam sizga ham. Ammo ovqat juda shirin chiqdi-da. Yashang bolam. Rahmat sizga. Osh bo'lsin. Yo'qol. Qo'y bor qolamni. Biror gap bo'lganga o'xshaydi xola. Hay. Borib xabar olaychi. Ha, siz qizim bemalol daniz olaring. O'zing sizga yo'l. Mahalladakilar mana shu qo'shmachiligi ustida qo'lga olishdi. Nihoyat harom ishiga loyiq jazosini oladigan bo'ldi. Iye, Layloxon, cho'chiganga o'xshaysiz bolam. Va jonginiz omon bo'lsin bolam. Cho'chigan uchun. Jim yurasizu, boshingizdan ko'p pina ko'rgilinglar o'tganga o'xshaydi bolam. Bo'lmasa mana shu ikki devor naridagi to'polondan ham cho'chib o'tirardingiz bolam. Onangiz o'rgilsin. Muattar. O'sha kunga ayolmi? Ha, o'shada bolam, o'sha. Siz umringizni xazon qilmoqchi bo'lib turganda o'shanda. Bilib turib sizni uyga olib kelgandim. Yaramas. Rahmat xolajon. Siz juda ham yaxshi insonsiz. Arzimaydi bolam, arzimaydi. Sarvnozdek qizsiz bolam. Hali gullab yashnab, o'z yo'lingizda qadam tashlab ketasiz bolam. Men aytdi dersiz. Albatta shunday bo'ladi. O'zi mehribon bolam, Xudoim mehribon qizim. Ana, qo'llaring dard ko'rmasin, kelin. Rahmat. Voy, oling dadasi, boshlab bering. Qani. Ey, ko'rinishidan Muxlisani ham qo'li shiringa o'xshaydi. Esimdan chiqmayapti-da, nima qilay?
Kolin dert görmesin ki. O şimdi cüda mazali. Rahmat oycan, hoş bulsun. Gette gelinizi izleşin, bas kini. İstegim kemiydi bolam, istegim kemiydi. Lekin tilim kurur bir suyakta. Onun hayatımdan bütünle uçurken ben. Arınma ayağı sıkıldı. Bir razı vicin olmadı, endi xor bo'lsin. Bu gapingni bir ayting, ikkinchi gapirma. Yomon niyating bilan qarindoshlik rishtalarini ham omonat qilding. Yo'q. Uni o'zi qarindoshlik rishtasini men semay ketdi-ku. Menda ko'ngli yo'q ekanligini juda ham yaxshi bilardi. Shunga qaramay izzat qildi. G'ururim yo'q qo'yganda qidirardi. Lekin men oriyatli erkakman. Bir ayol ketidan zor bo'lib yurmayman. O'sha ayol Laylo. Jabr ko'rdi. Jabrni sendan, mendan, mana undan ko'rdi. Ha? Qolaversa taqdirdan ham jabr ko'rdi. Oşam zahar bo'ldi. Xolajon. Qizingizni sog'indingizmi? Bo'lmasam-chi, bolam. Kızım tushmagir shuncha uzoqlarga ketdi-da. Ha Toshkentda yigit qurib qoptimi desam, mo'ltirab ko'ziga yosh oldi-da. Ko'ngil qo'ygani Farg'onali yigit bo'lsa, qo'limdan nima ham kelardi, qizim. Sizga qayerda bo'lsa ham baxtli bo'lgan yaxshi emasmi? To'g'ri aytasiz, qizim. Yaxshi. Lekin nevaram biram shirin bo'lgan. Shu nevaramni kam ko'ramanda. Shunga xafa bo'lib aytamanda. Qizingiz baxtli ekan. O'z erkiga qo'yib bergan. Sizda onasi bor. Said aka. Uylaringizga ertaroq kelishim kerak ekan. Biz xato qildik. Men Layloning yonida kam bo'ldim.
o kişiga yaqin ekanligimni tushunishlari kerak edi. Buning uchun. Nima buning uchun? Men u xotinni kechirmayman. Said aka, tushunmayapsiz. Laylo bizni kechirmagani uchun ketib qolgan. Unga qiyin bo'lgan, yolg'iz qolgan. Agar men yonlarida bo'lsam, yana ham yaqin bo'lardik. Dugona bo'lardik. Kim bilsin, hozir ota-onasi qayoqda ekan. Sen ota-ona nimaligini tushunarmiding? Endi tushunaman. Men ham farzand kutyapman. To'g'ri, avvallari bilmasdim, chunki ona mehri, ota mehrini his qilmaganman. Shuning uchun onangizni dadangiz yaxshi ko'raman. Bilasizmi, hattoki ularning dakkilari ham menga yoqadi. Chunki oilada yashashni butun umr orzu qilganman. Yetar, bas qil. Endi sen biz bilansan. Xursand bo'laver. Lekin Laylo haqida og'zingni ochma. Lekin gapirmasdan tura olmayman-da. Said aka, keling, elga ovoza qilmasdan izlashga tushaylik. Izlamayman. Mabodo esini yig'ib qaytib kelsa ham kechirmayman. Nikohimni ham bekor qilmayman. Bir umr yolg'iz yashaydi. Mendan ketolmaydi ham, hayotini boshqatdan boshlolmaydi ham. Kim bilsin, hozir nimalar bilan mashg'ul. Deyshasiz xotin. Endi tushundim. Laylo mendan emas, sizdan qochib ketgan ekan. Laylaxon. Qizim, yana qamara oldingizmi? Bilaman bolam, hozir xafa holda chiqib kelasiz. Boringizga shukr qizim. Shu odatingizni tashlasangiz juda yaxshi bo'lardi. Xolajon, hozir chiqaman. Hozir. Sizga bir gap aytmoqchiman. Hey, Farg'onadan qizim kelyapti bolam. Mehmon kutamiz Laylaxon. Hozir, hozir. Chiqing tezroq endi bolam. Xo'pmi? Bo'la qoling. Juda chiroyli. Voy. Voy. Xolajon, o'tiring. O'zim ochaman. O'tiraver. Mayli, ocha qoling bolam. Voy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Muhabbat opa. Siz haligi Laylomisiz? Ha.
Bismillah kızım. Oha baba. Oha baba. Uyğun sesçi. Tecmi. Malik'e istimale yaptı. Ha? İstimale yaptı kızım. Vay kızım. Nima buldu senge? Vay. Ben hazır şifakorunu çakırıp gelemem. Vay tez rak çakırayın doktoruna. Nima gecim bu kaldin. Korkutma beni kızım. Malik'e hal. Halacan. Aileney. Katta kız busun. Rahmet. Uzun mu şırnım? Apacan. Rahmet. Leyla Khan. Uşanda ne var ama kutkarıp kalgen kız zikyan sizde bolam? Huda şunu haklagen. Men kichkina bir sababçiman da. Hudoyim kudratiga hamdu sanolarim bo'lsin. Siz menga yaxshiligingizni allaqachon qilib qo'ygan ekansiz-da bola. Boringizga shukr. Rahmat. Xolajon, Malika rosa shirin qiz bo'pti. Bolam, shokolad yeysanmi? Ola qol. Nega? Laylo, o'shanda shifokorimiz yaqin kishingizga o'xshagandi? Yoki menga shunday tuyuldimikan? Malika, olam qol. Rahmat. Olinglar, qani olinglar. Aha. Shuncha voqealar kamlik qilganidek, keyin dadam uydan haydab yubordilar. Boradigan joyim ham, suyanadigan odamim ham yo'q edi. Hech qanaqa ilojim ham, imkonim ham yo'q edi. Farzandlarım ham yo'q. Siz shuning uchun bu yerda yurgan ekansiz-da. Berkinib olib yig'lar ekansiz-da. Yoshgina boshingizga shuncha kulfata. Axir, dardingizni menga aytsangiz bo'lardi-ku, bola. Yengil tortarmidiz, qizim? Leylo. Karimjon, doktorimiz yaqiningizga o'xshagandi. Xolajon, uyda kim bor? Qaynonangiz Iriz uydami? A, oyjon uydalar. Sayjon akam ishga. Oyjon, Sayjon akam ish. Hovlini o'ziniki qilibdi-ku. Voy, to'g'ri qildim. Qani qaynonangiz? A, hozir-hozir qizim chaqirib chiqaman. Oyjon!
Andişeni otomatik korkmaya durmuşum. Halacan kiptiler, sizi söylettiler. Kim? Halacan kiptiler. Su yetmektir oldu. Vay, olsun gelin. Assalamu aleyküm. Kirin'in çıkarı gönüme kutluyorsunuz. Kirmeydigen koyduyuz o. Kızım kanı top birin. Ha? Oziz terbiye kılgen kızınızı kayardan yine oziz bilmiyorsunuz mu? Şu uyga kegenden beri kün görmedi kızım beçara. İzilip gitti. Hammadan bezip kaçıp gitti. Kayaladı yürgen ikine bana beçara. Menden başka kimem kıyardı bolam ya? Ya siz kıyasız mı? Ketkenin ornunu doldurup oturup siz ki? Mazza kalır. Nima kılışım gerek idi? Hı? Hı? Kızınız erta günden oğlumu başına azı açıp koydu ki? Ha? Başımda kurtarışım kereyim ya da. Şünçeliğin vicdansız bolesiz mi ha? Bro ulaman dese siz, kulaman deysiz ha? Maylı, meni kızın oğlizi başıge azı açıptı. Mana azı açmaydı gene bilen bir yaşak göreyim. Men oturup tomaşa kılama. Darvazanı yap, koy. Hocam. Var. Kurma kendi, kur kendi, kursun. Un kolini paske çürüp yaz. Kays harf bu kızım? A. Ne miydi bu? S harfi. S. S harfi. S. Halacan, men ustazımın yanına gidip gelemem. Kitaplarını verip başkasını alıp gelişim gerek. Ha. Mayli, bora qoling. Bora qoling. Siz qaytasiz mi? Bo'lmasa, Malikani sog'inib qolaman-ku. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli. Yaxshi boring. Bo'pti. Xayr. Yaxshi boring. Qani, qani yozamiz chiroyli qilib, o'rgilaydim mana qizimga. İltimas, sigara hedeyin. Xo'p bo'ladi qizim. Tayyor musunuz? Ha, tayyorman. Unda boshlaymiz. Ovozim yaxshi eshitilyaptimi? Eshitilyapti, yaxshi. Demak, boshladik. Bugungi kunda turli o'quv dargohlariga hujjat topshirish bilan band yoshlar shahar ko'chalarini to'ldirib yuribdi. Mana bu lavhada ko'rib turganingizdek, maylimi yana bir marta qaytarib yozsam? Yana bir marta yozamiz, mikrofonda sal uzoqroq turasiz. Ha, xo'p. Tekstni qaytarib turib, men ovozni tekshirib olaman. Bugungi kunda turli o'quv dargohlariga hujjat topshirish bilan band yoshlar shahar ko'chal uzr yana bir marta. Sayda shunaqa g'imanga yomon ta'sir qildiki, shu paytgacha bunaqa asar hech ham o'qimagan ekan. Senga ham tavsiyalar demoqchi edim. Mana bu lavhada ko'rib turganingizdek, 1. Respublika tibbiyot kollejida ham bu yilgi o'quv yili jarayonlari boshlangan. Yaxshi, Fatima shunga javob qildi. Endi davom etamiz. Laylo. Fatima Hadi hazır kelime. Alo. Ha Fatima. Zufer. Ne var?
Assalomu alaykum. Sizga nima topajon? Keling Rohila. Men qizimni topdim. Yo'g'i? Men qizimni topdim. Alloh tabriklasin sizni. Iloyim. Niyatlaringizga yetibsiz-ku. Rahmat. Voy, qani yuring. Yuring. Qani ichkariga. Laylo manzilini bermagan. Lekin telefon raqami bor. Uni hoziroq qo'ng'iroq qilib chaqirib bera olasizmi? Iltimos. A telefon raqamini bera qolay. Agar bizga qo'ng'iroq qilishni istaganida hozir oldingizga kelmasdik. Bo'pti. Hozir ko'ray. Hozir. Alo. Alo, ustoz. Assalomu alaykum. Laylo, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Birov kollejga kirib keta olmaysanmi? Haligi. Nima gap? Senda zarur ishim bor edi. Unda hozir yetib boraman. Bo'pti, kutaman. Xo'p, rahmat. Kelar ekanman. Bo'ldi. Rahmat, rahmat sizga. Salomat bo'linglar. Mana. Yaxshi hamsiz bor ekansiz. Nafasingizni ushlab oling. İlahim umrizdan baraka toping opajon. Siz tezlamasangiz yuraverardim. Voy. Jon senim. Men ham xursandman. Bilsangiz, meni qizim elga mashhur bo'lyapti. Ko'z tegmasin. Shirinimga ko'z tegmasin opa. Shirin qizimga ko'z tegmasin. İlahim. Opajon. Endi meni oldimda katta mas'uliyat turibdi. Shunday. Qizimni boqib katta qilgan oilani rozi qilishim kerak. Agar rozi qilmasam, bu dunyodan o'tgandan keyin rahmatli erimni ko'ziga qanday qarayman? Qizimni borligini bir umr sir tutganim ham yetadi opa. Voy kelin. Hozirgina suyunib turgandingiz. Bir pasda kayfiyatingiz tushib ketdi-ya. Bunaqa qilmang. Bu ishga qadamim bosa olmayman opa. Qizim meni tanimaydi. Adashmasam. Qizim oilasiga begona ekanligini o'zi ham bilmaydi. Bechora shirinim. Men badbaxt ona. Uni shu taqdirga sop qo'ydim. Rahila xizinam. O'zingizni qo'lga oling. Yana oshqozoningiz og'rib qolmasin. Axir o'zingiz aytdingiz-ku, asorati yomon bo'ladi deb. Ey opa. Bu dunyoda o'limimga ham roziman. Shirinni azobga qo'ydim-da, opa. U meni kechirsa bo'ldi. Support. Leyla. Leyla. Adashtirganlar kechirim so'rashsin. Endi faqat kelajakka intilib yashamoqchiman. Biz yoningdamiz, o'rtoq. Yoningdamiz.